E, bitta yerda ham eplab yo'lga sololmading. Hup, shu uyga o'zi balo bo'lib kelding. Shumqadam. Erni er qiladiganam, qaro yer qiladiganam xotin bo'ladi, kelinayijon. Nozi, qanisan? Menga bergan puling ham tugadi. Ustiga ustak seni qimorda yutqazib qo'ydim. Mendan xafa bo'lmaysan a? Siz bu dunyoda hech kimga kerak emasman deb o'ylayotgan paytingizda ham hayot siz uchun hali ham ochiq ekanini unutmang. Zo'ravonlik sizning aybingiz emas. Siz yolg'iz emassiz. 1146 zo'ravonlikka uchragan ayollar uchun bepul va maxfiy yordam liniyasi. Qo'ng'iroq qiling. Sizning hayotingiz muhim. Assalomu alaykum. Siz Ijtimoiy himoya milliy agentligining tazyiq va zo'ravonlikdan jabrlangan xotin-qizlarning murojaatlari uchun qisqa raqamiga qo'ng'iroq qildingiz.